Bugun dasturimizda 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni sana munosabati bilan Mening yurtim kanalida ko'plab o'zgarishlar amalga oshirildi. Jurnalist va blogerlar o'rtasida o'tkazilgan zakovat o'yinida g'olib jamoaga 100 million so'm pul mukofoti topshirildi. Yosh kitobxon oila tanlovining final bosqichi o'z yakuniga yetdi. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida yangiliklar vaqti efirda Hudud informatsion dasturi kunning muhim xabarlari tafsiloti bilan studiyada Anvar Azimov. Siz tanlagan yo'l shunchaki kasb emas, har kunlik sinovdir. Professionalizm imtihoni bu. Axir haqiqatga yetguncha xolislikni yo'qotmaslik oson yo'l va oddiy ish emas. Xuddi hayotning lahzalari kabi, sizning maqolalaringiz va reportajlaringiz odamlar bilan birga yashaydi, qayg'uradi, quvonadi, hamroh bo'ladi. Hamma dam olganda siz ishlaysiz. Hamma bayram qilganda siz tinmaysiz. Yangilanishlar xabarchisisiz. O'zgarishlar kuzatuvchisisiz. Muammolar darakchisisiz. Hayotning qaynoq nuqtalarida borsiz. Toki bu yurt insonlari qadri ulug' bo'lsin deya savol berasiz, javob olasiz. Zotan professional jurnalistning quloqi doim xalqning qalbida. Qachondir sizni eshitayotganlari, o'qiyotganlari, ko'rayotganlarga shubhangiz tug'ilsa, unutmang va hech to'xtab qolmang. Sizni prezident qo'llaydi. Siz uning jamoasidasiz. Barchamizga yaxshi ma'lumki, matbuot, ommaviy axborot vositalari ishi hamma zamonlarda ham og'ir va mas'uliyatli bo'lib kelgan. Chunki ochiqlik va oshkoralik, so'z va fikr erkinligini hayot mezoniga aylantirishning o'zi bo'lmaydi. Bugun 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni. Sana munosabati bilan telekanalimiz xodimlariga ham ajoyib tuhfa tayyorlandi. Bir qator do'stlarimiz qulay sharoit va yangi pavilyonlarda o'z ishlarini davom ettiradigan bo'lishdi. Qisqa fursat ichida Mening yurtim kanalida katta o'zgarishlar amalga oshirildi. Endilikda hamkasblarimiz o'zlarining yangi loyiha ko'rsatuvlarini mana shunday ajoyib studiyalarda olib borishadi. Iyun ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan yaqin kunlarda Hudud informatsion dasturi mazkur studiyada o'z chiqishlarini davom ettiradi. Mana bugun 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni biz telekanalimizda ham juda katta xursandchilik bilan nishonlanmoqda. Bizda katta o'zgarishlar bor, yutuqlar bor jamoamizda. Mana shu o'zgarishlardan biri Hudud informatsion dasturi va Hudud rakurs ko'rsatuvlari uchun mana shu ajoyib bir studiyani barpo etilishi bo'ldi. Telekanalimiz rahbariyati qisqa muddat ichida mana shu studiyani, bir zamonaviy studiyani qurib bitkazilishida katta yordam berishdi. Albatta endi Hudud informatsion dasturi yangi studiyada, yangi ko'rinishda, yangi imijda o'z dasturlarini tomoshabinlarga yetkazishda davom etadi. Albatta, bundan biz juda ham xursandmiz va bu studiyada biz ko'plab loyihalarni amalga oshiramiz. Haftada 5 kun davomida Hudud informatsion dasturi nasib qilsa, tez orada jonli efirda o'z efirlarini boshlaydi. Bundan tashqari hafta yakunida ham tahliliy ko'rsatuvlarni mana shu tasvirga olishni reja qilganmiz va bu loyihalar ustida hozir bir qator ishlar ketmoqda.
ortmoqda. Olaversa mening yurtim kanalida kunlik efirga uzatiladigan ko'rsatuvlarning soni ham ortib bormoqda. Xususan qani ketdik, yon qo'shni, jon qo'shni hamda besh ketdim. Yaqin kunlarda tomoshabinlar e'tiboriga yana ko'plab yangi tahliliy, ommabop, qiziqarli ko'rsatuvlar havola etilishi kutilmoqda. Bugungi kunda butun dunyoda tomoshabinning topqirligiga asoslangan telemahsulotlar tendensiyasi vujudga kelgan. O'shaning uchun ham biz mana shu loyihani, ya'ni besh ketdim shousini dushanbadan jumagacha har kuni MyFive da efirga uzatyapmiz. Shu kungacha 100 nafardan ortiq taniqli ijodkorlar, blogerlar, jurnalistlar mana shu studiyamiz mehmoni bo'lishdi. Biz ularni bilimlarini, dunyo qarashlarini sinovdan o'tkazyapmiz. Shu bilan birgalikda tomoshabinlar ham tomosha qilish davomida o'zlarini bilimlarini sinashyapti. Shuningdek, yana bir quvonchli xabar hamkasbimiz Markaziy studiya ko'rsatuvi boshlovchisi Sarvar Bahodirov prezident farmoniga muvofiq kelajak bunyodkori medali bilan taqdirlandi. Bu galgi farmonda mening yurtim telekanali Markaziy studiya ko'rsatuvi boshlovchisi sifatida mening ham ism familiyam, otamning ismi qayd etilgani men uchun boshqacha kayfiyat berdi. Juda ham xursand bo'ladigan jarayon, har kuni uydan duo qilib kuzatadigan yaqinlarimni va meni qo'llab-quvvatlab kelayotgan ustozlarni, hamkasb do'stlarimizni birga qo'lga kiritgan ushbu mukofoti barchaga muborak bo'lsin deb aytgan bo'lardim. Va bu mukofotdan keyin endi albatta tomoshabinlar ham yangi kattaroq o'zgarishni sezmasa menimcha uyat bo'lsa kerak. Shundan kelib chiqqan holda hamkasblarimiz bilan belni yanada mahkam bog'lab harakatni davom ettiryapmiz. Bayram barcha ustozlar va hamkasblarimizga muborak deya qalamingiz doimo o'tkir bo'lishini tilab qolamiz. Bilim shubhasiz o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan xazinadir. Har yerda ilmli insonlar ko'zlagan maqsadlarga yeta olishadi. Yurtimizda bir necha yillardan beri shunday bilimdonlarning kuchlarini sinash maqsadida tashkil etilgan Zakovat intellektual o'yini o'tkazib kelmoqda. Bu yil mazkur musobaqa jurnalist va blogerlar o'rtasida bo'lib o'tdi. Natijalar ham yomon emas. Muxbirimiz Umid Olim va tayyorlagan reportaj orqali ushbu tanlovning final bosqichidagi g'oliblar bilan tanishamiz. 200 million so'm pul mukofoti bor. Jurnalist va blogerlar uchun tashkil etilgan Zakovat klubining maxsus turnirida millionlar o'z egasini topdi. Saralash bosqichida 55 ta jamoa ishtirok etgandi. Final bosqichiga ular orasidan 4 tasi yetib keldi. Biz bu yergacha yetib kelamiz deb o'zi o'ylamagandik. Bu Alloh nasib qilsa 100 millionni qoldiqsiz 6 ga bo'lish haqida o'ylayapmiz. Xudo xolasa yutishga harakat qilamiz. Bugun katta summali o'yin bo'ladi. Iyo, mashhur Musobaqa avvalda o'zbek jurnalistikasining bugungi kungacha qanday yo'llarni bosib o'tgani, soha xodimlariga o'tkazilgan bosimlar, musiqali sahna ko'rinishlari orqali ochib berildi. Shundan so'ng Fiesta va Creative Team jamoasi 3-chi o'rin uchun bellashdi. 4-2, 4-1. 3-chi tur natijalariga ko'ra Fiesta jamoasi 4-chi o'rin, Creative Team jamoasi esa 3-chi o'rinni egalladi. Ularga prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov 20 million so'mdan pul mukofotini topshirdi. Asosiy o'rinlar uchun Energy va million ikkinchida jamoalar o'rtasidagi kurash shiddatli kechdi. Deyarli hisob teng ketayotgan pallada esa diqqat savol. Qaysi jumla vaqt ketdi? Birinchi savol. Asosiy ishtirok g'alaba emas. 100 million so'm Energy jamoasiga nasib etdi. G'oliblarga mukofotni Masmedia fondi Vasiliy kengashi raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva topshirdi. 2-chi o'rin sohiblari, ya'ni Nurbek Alimov jamoasiga 60 million so'm nasib etdi. To'g'risi bu yolg'on emas ekanmi, ichida bor million. Asosiy maqsadga yetdik 60 million biz bilan. Ta'sirot juda ajoyib, chunki g'olib bo'lish va shunchalik finalga yetib kelish bu oson ish emas. Buning uchun jamoamiz ahilligi sizlarga yordam berdi. Jurnalist va blogerlar uchun tashkil etilgan turnir shunda yakunlandi. Tashkilotchilarning bizga ma'lum qilishicha, aql jangining keyingi qatnashchilari o'qituvchilar, shifokorlar kabi turli soha vakillari bo'lishi mumkin. Umid Olim va Asirbek Olimov, Nodirbek Shavkatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Yurtimizda kuzatilayotgan kunning ayrim muhim yangiliklaridan ana endi Hudud Digest orqali xabardor bo'lasiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 27 iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan soha xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi.
O'zbekistonda 26-iyun kuni 139 kishida koronavirus aniqlandi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi raisining birinchi o'rinbosari Farhod Mahmudov 49 yoshida vafot etdi. Mening yurtim telekanali jamoasi marhumning oila a'zolariga chuqur hamdardlik bildiradi. Pensiya va nafaqa pullari tarqatadigan xodimlarning ish sifati doimiy tekshirib borilmoqda. Bunda pensioner mijozlarga qo'ng'iroq qilib, xodimlarning xizmat sifatini tekshirish va baholash maqsadida so'rovnoma o'tkaziladi. Yana bir yangilik. O'zbekistonlik badiiy gimnastikachilar Osiyo chempionatini 17 ta medal bilan yakunladi. Bugun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan joylarda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Unda sana munosabati bilan bir guruh soha vakillari taqdirlanishyapti. Hozir shu haqda. Bugun matbuot va ommaviy axborot vositalari kuni munosabati bilan joylarda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Ayni shunday tadbirlardan biri taraqqiyot strategiyasi markazida bo'lib o'tdi. Unda sana munosabati bilan bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillari taqdirlandi. Aytib o'tish o'rinliki, bu kun nafaqat jurnalistlar va soha xodimlari, balki ularning ijod mahsulidan bahramand bo'ladigan ko'p ming sonli o'quvchilar, tomoshabinlar va ziyolilar uchun ham ahamiyatlidir. O'rolbek Hamidullayev, Abdujalil Abdusamadov, Hudud informatsion dasturi uchun. Omad tilayman, qalamingiz o'tkir bo'lsin. Matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlarining kasb bayramida Farg'onalik bir guruh ommaviy axborot vositalari xodimlari, noshirlar, matbaachilar, faxriy jurnalistlar va blogerlar ham e'tirof etildi. Jurnalistga ko'p narsa kerak emas. Bu yaxshi yozgan maqolasini yoki yaxshi tayyorlagan ko'rsatuvi, radio eshittirishi haqida shu yaxshi bo'pti degan bir og'iz e'tirofni o'zi unga juda katta ma'naviy kuch beradi va u yana ham ilhomlanadi. Farg'ona viloyat hokimligi mutasaddilari dastlab yig'ilganlarni kasb bayramlari bilan samimiy tabriklab, Farg'ona viloyati matbuot vakillari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tarixiy islohotlarda yanada faol o'rin egallashlariga ishonch bildirildi. Men mana shu fursatdan foydalanib, ommaviy axborot vositalari xodimlarimiz, ijodkorlarimiz barchalarini shu 27-iyun bilan mana shu bayramimiz bilan samimiy muborakbod etaman. Qalamlari o'tkir bo'lsin, so'zlari o'tkir bo'lsin, mana shunday xursandchilik kunlarimiz ko'p bo'lsin. Albatta, mazkur bayram tadbiri elimiz ardog'idagi san'atkorlar ishtirokidagi konsert dasturiga aylanib, o'yin kulgu va raqslarga ulanib ketdi. Bu kabi anjumanlar esa ijodkorlarning kelgusi faoliyatlariga kuch va g'ayrat hadiya etadi. Muhammad Sindiq Usmonov, Ravshan Abijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Yosh kitobxon oila tanlovining bosh sovrini Spark avtomashinasi va mushoira ijodiy loyihasining esa g'olibiga ajratilgan 15 million so'm pul mukofoti o'z egalariga topshirildi. Xabaringiz bor, yosh oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularning ma'naviy intellektual salohiyatini yuksaltirish hamda kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida yosh kitobxon oila tanlovi e'lon qilingan. Shuningdek, yoshlar o'rtasida she'rxonlik, g'azalxonlik hamda kitobxonlik madaniyatini oshirish borasida ilk bora mushoira tanlovi o'tkazildi. Kuni kecha har ikki tanlovning respublika bosqichi g'oliblari aniqlandi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Yosh kitobxon oila hamda mushoira tanlovlari mahalla, tuman, sektor, viloyat hamda respublika bosqichlaridan iborat. Tashkil etilgan har ikki loyiha ham 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilmoqda. 268 mingdan ortiq ijodkor mushoira tanlovida qatnashish istagini bildirishgan. Shu vaqtga qadar loyihaning hududiy bosqichlari o'z nihoyasiga yetib, 3 yosh toifasidagi qalami o'tkir yoshning 42 nafari respublika bosqichida ishtirok etishdi. Hakamlar she'rlarimda katta isyon borligini va bugunni zamonning qizlaridan shunaqangi shijoatli she'rlar kutishganini va buni bera olganimni ta'kidlab o'tishdi. Mushoira ijodiy tanlovining g'oliblariga pul mukofoti qo'yilgan. Hakamlar hay'ati tomonidan eng yuqori balni qo'lga kiritgan qalamkashlar munosib taqdirlanishdi. Qarsakchalik qo'ysak arziydi birinchi o'rin sohibiga. Prezident sovg'asi mana bu Spark avtomashinasi bugun o'z egasini topadi. Yosh kitobxon oila tanlovining respublika bosqichida ishtirok etayotgan 14 nafar oila vakillari mana shu Spark avtomashinasining kalitini qo'lga kiritishi mumkin, qachonki ular tanlovning 3 ta shartida ham eng yuqori balni qo'lga kiritishsa. Prezident sovg'asi egalari Qoraqalpog'iston Respublikasidan O'rinboyev Umidbek hamda Davlatova Muhabbatxon.
juda katta taassurot qoldirdi. Bu yerda g'olib bo'lib turibmiz. Eng muhimi moddiy boylik emas, ma'naviy boyligimiz bizga o'zimizda qoladi. Ota-onamizni, yaqinlarimizni ishonchini oqlab, mas'uliyat bilan qarab mana shunday sohib bo'ldikmiz. Har ikki tanlov o'z missiyasini bajardi deyish mumkin, sababi mushoira tanlovining ishtirokchilari o'z ijod namunalarini ustozlarga taqdim etgan bo'lsa, yosh kitobxon oila tanlovi qatnashuvchilari esa oila mustahkamligini ta'minlashga qaratilgan kitoblar ro'yxatidagi barcha asarlar bilan yaqindan tanish bo'lishdi. Sevara Ahmadqul va Rahmatulloh Olmasov, Maftuna Saydullayeva, Hudud informatsion dasturi uchun. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasi vakillari ishtirokida O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni loyihasining muhokamasiga bag'ishlangan davra suhbati o'tkazildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Joriy yilning 20-may kuni O'zbekiston konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha konstitutsiyaviy komissiya tuzilgan. O'tgan bir oy davomida esa komissiyaga 60 mingdan ortiq takliflar kelib tushgan. Ma'lum qilinishicha, bugungi kunga qadar konstitutsiyaga oddiy qonunlar orqali o'zgartirish kiritilgan. Konstitutsiyaning yuridik kuchi nuqtai nazaridan bu noto'g'ri edi. Konstitutsiyaga eng kamida konstitutsiyaviy qonun darajasida o'zgartirish kiritish kerak. Mana shu konstitutsiyaviy komissiyaning birinchi qat'iy qarori mana shundan iborat edi. Biz konstitutsiyaviy, mana shu konstitutsiyaviy qonun, demak 66 ta moddaga 170 dan ortiq o'zgartirishlar kiritilyapti. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun komissiya tomonidan Qonunchilik palatasiga kiritilgan. Biz mana shu loyihani tayyorlashda 3 ta manbaga tayandik. Hozirgi kundagi loyiha e'lon qilingan milliy, xorijiy va xalqaro tajribani bir umumlashgan sintezi deb aytishimiz mumkin. Ta'kidlanishicha, loyihaga muvofiq konstitutsiyaning 64 ta moddasiga 200 dan ortiq o'zgartirish kiritish masalasi va 6 ta yangi modda orqali 16 ta yangi normani belgilash rejalashtirilgan. Birinchi navbatda har bir shaxsning advokat yordamidan foydalanish huquqi, keyin biror bir shaxsning biror bir huquq buzarligi uchun 2 marta 1 martadan ortiq javobgarlikka tortilishi mumkin emasligi normasi qat'iy belgilanmoqda. O'lim jazosi O'zbekistonda qo'llanmasligi haqidagi konstitutsiyaviy norma kiritilmoqda. Shaxsiy huquq va erkinliklarning daxlsizligi normasi mustahkamlanmoqda. Mulk daxlsizligi qat'iy belgilanmoqda. Konstitutsiyaning yangi loyihasidan korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi faoliyati bilan bog'liq bo'lgan normalar ham o'rin olgan. Konstitutsiyamizning 2 ta moddasida korrupsiyaga qarshi kurashish agentlik faoliyati bilan bog'liq masala kiritilmoqda. Xususan, birinchisi bu O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Senatining birgalikdagi vakolatlari 78 moddasiga tegishlicha o'zgartirishlar kiritilib, O'zbekiston Respublikasining korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha har yilgi milliy ma'ruzasini parlamentda ko'rib chiqish bo'yicha qo'shimcha kiritilmoqda. Va ikkinchisi bu Senat vakolatlariga taalluqli bo'lgan moddaga O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish agentligini lavozimga tasdiqlash va lavozimdan ozod qilish haqidagi prezident farmonini Senat tomonidan ko'rib chiqilish bo'yicha o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Uch bosqichda amalga oshiriladigan konstitutsiyaviy islohotlar zamirida mahallalar, siyosiy partiyalar, ommaviy axborot vositalari, kasaba uyushmalari, jamoat fondlari va shaxslarning boshqa jamoat birlashmalari fuqaroligi jamiyatining asosini tashkil etishi belgilanmoqda. Hilol Muhammadjonova, Mohirish Muhammedov, Sevinch Akmalova, Hudud informatsion dasturi uchun. Xalqaro giyohvandlikka va giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish kuni munosabati bilan tadbir tashkil etildi. Davlat xavfsizlik xizmati va boshqa respublika huquqni muhofaza qilish idoralari bilan hamkorlikda bo'lib o'tgan mazkur tadbir doirasida 2 tonnaga yaqin giyohvandlik vositalari yo'q qilindi. Jarayonlarda bevosita ishtirok etgan muxbirimiz tafsilotlar bilan mavzuni davom ettiradi. Bu maxsus peshlarda davlat xavfsizlik xizmati tomonidan 2 tonnaga yaqin bo'lgan giyohvandlik moddalari yo'q qilinmoqda. Aniqlangan narko jinoyatlar tahliliga ko'ra, respublikamizga giyohvandlik vositalari asosan Afg'oniston, Tojikiston va Qirg'iziston respublikalaridan kirib kelmoqda. Bu borada davlat xavfsizlik xizmati tomonidan 2021 yilda
823 butonda 5 kilogram giyohvandlik vositalari noqonuniy muomaladan olindi. Qonunga itoatkorlik kishini to'g'ri yo'ldan ketayotganidan darak. Ammo shunday bo'lsa-da ayrim shaxslarning noqonuniy yo'llar orqali giyohvandlik moddalari savdosi bilan shug'ullanishi yoki turli qing'ir-qiyshiq yo'llar bilan uni mamlakatimiz hududiga olib kirishga bo'lgan urinishlarini bir so'z bilan izohlab bo'lmaydi. Bu borada ichki ishlar organlari tomonidan turli jinoyatlar fosh qilingani aytilmoqda. Davlat bojxona xizmati xodimlari tomonidan ham turli ko'rinishdagi giyohvandlik moddalarni mamlakatimiz hududiga olib kirishga bo'lgan urinishlarni oldi olingan. Agar 2022-yilning o'tgan davriga qaraydigan bo'lsak, salkam 560 kg giyohvandlik vositalari bojxona xodimlari tomonidan turli tezkor tadbirlarda to'xtatib qolindi. Lekin aynı shu muddatda o'tgan yil bilan taqqoslaydigan bo'lsak, o'tgan yilning shu davrida 130 kg yaqin giyohvandlik vositalari to'xtatib qolingan. Ko'rinib turibdiki, bu bo'yicha demak narkotik vositalarni bojxona chegaralari orqali noqonuniy olib o'tishga urinishlar ortib bormoqda va mana shu urinishlar jarayonida bojxona xodimlarini chalg'itishga qaratilgan usullar ham tobora murakkablashib bormoqda. Butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekiston Respublikasida ham giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlarning har qanday ko'rinishlariga qarshi qat'iy kurash olib borilmoqda. Ha, qanchadan-qancha oilalarning yostig'ini quritayotgan giyohvandlikka qarshi har bir inson o'zi kurashmog'i, tashqi ta'sirlardan himoyalanmog'i lozim. O'rolbek Hamidullayev, Hojikbar Abdullayev, Hudud informatsion dasturi uchun. Bugun Toshkent Davlat Sharqshunoslik Universitetida O'zbekiston Respublikasining Shanghay Hamkorlik Tashkiloti bo'yicha milliy koordinatori, siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori Rahmatulla Nurimbetovning O'zgarayotgan dunyo va Shanghay Hamkorlik Tashkiloti monografiyasining taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Bu haqda batafsil muxbirimiz hikoya qiladi. Shanghay Hamkorlik Tashkiloti 21 yil ichida katta evolyutsion yo'lni bosib o'tgan va katta potensialga ega. Toshkent Davlat Sharqshunoslik Universitetida esa o'zgarayotgan dunyo va Shanghay Hamkorlik Tashkilotining monografiyasining taqdimoti o'tkazildi. Asar muallifi Shanghay Hamkorlik Tashkiloti bo'yicha milliy koordinator Rahmatulla Nurimbetov. 2 yillik izlanishlar asosida yozilgan monografiyaning asosiy maqsadi esa bugungi shiddat bilan o'zgarayotgan xalqaro maydondagi xalqaro munosabatlar tizimining transformatsiyasi jarayonidagi rolini aniqlash. Bu tashkilot shu jarayonlarda qanday ishtirok qilmoqda? Bu jarayonlarga ta'siri qancha? Va bu o'zgarishlar Shanghay hamkorlik tashkilotiga qanday shaklda ta'sir ko'rsatmoqda? O'zbekiston bu tashkilotning rivojlanishi uchun qanday hissa qo'shmoqda va qanday hissa qo'shishi mumkin? Muhim bir savollarga javob topish maqsadida yozilgan. Asar 3 bob va 247 betdan iborat bo'lib, monografiya taqdimotida universitet rahbariyati, professor o'qituvchilar, doktorantlar, Shanghay hamkorlik tashkilotining O'zbekistondagi xalq diplomatiyasining markazi ishtirok etdi. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar esa asar milliy siyosatshunosligimizda Shanghay hamkorlik tashkilotining faoliyatini chuqur o'rganishga qaratilgan ilk milliy asar ekanligini aytib o'tishdi. Muallif monografiyani tashkilot ichki hujjatlari va dasturlarini tahlil qilib yozgani hamda Shanghay ruhi tamoyillarining mazmun mohiyatini ochib berishga harakat qilganini aytdi. Milliy koordinator hozirda tarixiy ahamiyatga ega Shanghay hamkorlik tashkilotining sammitiga tayyorgarlik ko'rayotganini aytib o'tdi. Umida Qodirova, Nodir Shavkat, Bahodir Kuralboyev, Hudud informatsion dasturi uchun. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqacha mazmuni bilan tanishing. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasida navbatdagi bitiruv marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu dargohni bitirayotgan talabalar 160-chi bitiruvchilardir. O'sha kuni ularni tabriklash uchun ota-onalari va bir qator rasmiylar tashrif buyurishdi. Martabalari ulug' bo'lsin. Bundan-da kuchli martabalarga erishishiga tilakdoshman. Hamisha olg'a bo'lsin. Elimizga, yurtimizga foydasi tegadigan mard o'g'lon bo'lishiga tilakdoshman. 4 yillik ta'lim dasturini 193 nafar yosh leytenantlar muvaffaqiyatli tamomladilar. Ulardan 10 nafari esa akademiyani imtiyozli diplomlar bilan bitirishdi. Birinchi bitiruvchi qaldirg'ochlari bo'lib, shu yerda ofitserlik, birinchi ofitserlik unvonini qabul qilamiz. Biz 6 yil davom juda katta o'zimizga ko'nikmalarga ega bo'ldik va bularni kelajakda amaliyotda qo'llaymiz. Shu yildan boshlab ushbu dargohni imtiyozli tamomlaganlarga mudofaa vazirining buyrug'iga asosan kursant va tenglovchiga bir yo'la to'lanadigan pul mukofoti. 3-chi malaka toifalari berilib, ushbu harbiy xizmatchilarga o'zlari kelgusida xizmat joylarini tanlash huquqlari bo'yicha imtiyozlar beriladi.
O'zbekiston taekvondochilaridan navbatdagi super natija yoxud Janubiy Koreya doda qoldirildi. Bugun Janubiy Koreyaning Chuncheon shahrida taekvondo bo'yicha 25-chi Osiyo chempionati o'z nihoyasiga yetdi. Quvonarlisi unda O'zbekiston taekvondo terma jamoasi muvaffaqiyatli ishtirok etdi va jami 4 ta oltin, 1 ta kumush va 2 ta bronza medalni qo'lga kiritdi. Ulug'bek Rashidov, Jasurbek Jaysunov, Nikita Rafalovich va Shuhrat Salayev barcha raqiblarini mag'lub etib Osiyo chempioni degan nomga sazovor bo'lishdi va terma jamoamiz hisobiga 4 ta oltin medalni qo'shib qo'ydi. Bungacha mustaqil O'zbekiston tarixida hech qachon Osiyo chempionatida 4 ta oltin medal qo'lga kiritilmagan edi. Yana bir faxrlanadigan jihat, O'zbekistonlik taekvondochilar taekvondo va Kanada, ya'ni Janubiy Koreyada taekvondo yurtida katta bo'lgan sportchilarni oltin medallar soni bo'yicha dog'da qoldira olishdi. 4-3. Bundan tashqari eronlik erkak taekvondochilar bu Osiyo chempionatida o'zbekistonlik sportchilarga hech qanday qarshilik qila olishmadi va birorta oltin medalni qo'lga kiritishmadi. Albatta, biz ham fursatdan foydalanib ushbu tarixiy g'alaba bilan taekvondochilarimizni tabriklab qolamiz. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Odatdagidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida shunday ekan, mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Studiyadan Varaziyev bo'ldi, yana efir orqali ko'rishguncha xayr, hamisha salomat bo'ling.